Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlardan men Mahmudjon. Damas'ga qiziqayotgan obunachilarimiz uchun bugun yil yaxshiroqlaridan bo'ldi ekanlar, toza mashinalar bo'ldi. Ya'ni o'sha 19, 20, 16 so'raga obunachilarimiz, 15 so'raga obunachilarimiz uchun videoni o'tkazmasdan ko'rib, variantga, barterga har xil yo'llarga gaplashib, mashinani olishlaring mumkin ekanlar. Lekin olishdan oldin mashinani ustaga ko'rsatib, obязательно ko'rsatib olinglar ekanlar. Xo'p, mashinangga kelishaveramiz. Ya'ni Cobalt bo'ladimi, Gentra bo'ladimi, Damas'lar kelsak bo'ladi ekanlar. Xo'p, videoni cho'zmaymiz. Like'ni bosib qo'yib, kommentariyaga tushib, o'z fikringizni yozib qo'yib, mashinani olaverasizlar ekanlar. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Damas avtomashinamiz 2016 136 000 yurgan. Mashinamiz amakalar, yangi mashinalar ko'p chiqyapti. 2020 2,5 ming yurgan. 2020 probegi 15 ming ekan mashinamiz ham. Kraskasi qanday? Sizlar 2020 ga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa, 20 ming yurgan. Ha, itaring aka, men yordamingizni olib turaman videoga. Itaring, ha. Damasimiz 2015. Obunachilar, navbatdagi mashinamiz Damas qatorlardaman 2008. Xo'p, 2008 440 ming bo'lishi kerak edi probega. Hozir so'rayman yana boshqatdan. Xo'p, holatini ko'ryapsizlar akalar, mana malochni 2008 va to'rtta palon yaxshi holatda. Kreskalar qanday edi aka buni? Kreskasi yo'q. Kreskasi yo'q. 2008 toza 440 ming mi probega? 440 ming. Dilonim chexol akalar, 2008 toza qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa, hop, mana orqalarini ham ko'rsataman. Stoyka ashkalari, tomlari, sinan chexol, lilon polik, hamma yo'g'i joyida. Mashina qanday? Yaxshisidan so'raganlarga, hop, nechmi so'rayapmiz aka bunga? 5000 ozgina kami bor. Tushunarli akalar. Bu 4000 ga qo'ysa kelishaveramizmi? 47 ga bermadingiz. Akalar, 5000 kami bor, 47 ga berilmagan. Metani bor. Motor karibka muz motor qilingan. Muzlarda ovoz bormi, yo'qmi? Yo'q. Akalar, telefon qilasizlar, variantga imkonimiz bormi ishlayotgan pulga? 3000, 3,5 mingni bersa. Naqqa? Mashinasini ustiga pul bersa? Yo'q. Faqat naqdga. Telefon o'zingiz bersin aka. Xo'p, buni ko'rsatib qo'yaman endi. Akalar, shunaqa 2008 toza olmoqchi bo'lganlarga, mana holati 60 nomerda. Toza ekan akalar, 4700 ga berilmagan ekan mashina, 8 akalar, mashinani 65 ta temir baloni. Mashina, bu chiqqan mashinalar ancha pishiq bo'ladi, qolgan hozir chiqayotgan mashinalar 15 dan tepadagi mashinalarga qaraganda bular ancha pishiq, baquvvatroq chiqadi. Shunaqa ma'lumotlari bor. Sog' bo'lasizlar akalar. Bittagi mashinamiz akalar 2008 349 mingida. 349 ming malochni kraskasi qanday aka buni? Kraskasi bor, 40%. 40% old orqalar bitimmi? Bitim. Motor karibka muzlari? Rasxoti yo'q akalar. Xo'p, generalni beramiz a? Generalni beramizmi? Generalni beramiz. Eshik ashkalar, lilon pollik, paroklari, to'rtta baloni yaxshi. Bar, chexol, xo'p, stoyka ashkalari, mana barlari joyida ekan, kolonkalari ham bor. Xo'p, mana akalar, salon holatlarini ko'ryapsizlar o'zlang. Mana tepalarida kolonka bar. 65 talik temir balon. 65 talik temir, zigzaklari yaxshimi? Hamma yo'g'i yo'q, yaxshi, tayyor, olib salang bo'ldi ekan. 2008. Nechmi so'rayapsiz aka bunga? Nechmi so'rayapsiz bahosi? 4,5 ming kami bor deyapti. Aka, buni 3800 puli bo'lsa bir telefon qilib ko'rasizmi? Qo'shadi, tushasiz, kelishamizmi? Bu 4 yog'i bu yoqda ekan. Bu variantga imkoniyatimiz bormi? Gaplashamiz, 2,5-3 ming puli bo'lsa qolganini kelishamiz akalar. Telefon qilib gaplashishimizga bog'liq. Mashinasini ustiga pul bersa-chi? Cobalt bo'lsa ustiga pul beraman. Bo'ldi, Cobalt bor ekanlarimiz bo'ladigan bo'lsa ustiga pul beraveradi ekan. Damasimiz 2015 Breeze, qancha yurish? 113 000. 2015, mana shu oldi stoykasida ekan, mana shu tarafda oldi stoykasida kraskasi bor ekan. Ha, muammo yo'q. Generalni prosta. Motor karibka muzlari zo'rmi? Akalar, zo'r ekan.
yili yaxshi da ekilar mashinani, shuning uchun zo'r. Hop, Lelon ham joyda, radnoy sinanchi xollari, stoyka shpekalari qilingan ekan. Magnitofon. Hop, joyda yaxshi magnitofon bor. 15 ga qiziqayotganlarga balonlar zo'r ekan akalar. Balon taqmaysizlar, 13 balon. Hop, 15 kreskasi o'sha oldi stoykasida. Holatlarni ko'ryapsizlar akalar. Temir balon 65 talik bor. Generalni beryapti. Oyoq qo'yadiganlar ham bor. Mana shu stoykada kreskasi bor. Petno mana shu. Petno, a? Kreska emas, petno. Nechmi so'rayapsiz aka bunga? Bahosi nech bo'ladi? 6200. 6200. Kami bor. Kami bor, 15. Bu 5600 atrofida teparoqqa yursa? Tepasiga. Tepasiga 5600 tepasiga. 6 dan o'tib beramiz, ichimizcha. Bo'ldi. Variantga imkoniyatimiz bor. Bor, kelsak bo'ladi. A, mashinaga mashina? Bo'laradi, barter. Barter ham bo'laradi. Yetmagan pullaringda gaplashaveramiz. 3500, 4000 g'a pullaring bo'lsa, gaplashaveramiz akalar. Ha, itaring aka, men yordamingizni olib turaman videoga. Itaring, ha. Hani bismillahirrahmanirrahim. Hop, damaz itaramiz endi mashina, itarmasak chiqalmaydi. Ana, ketdi. Hop, sotilib ketsin birular. Bunachilar 2020 ga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa, 20 ming yurgan 2020 toza. Hop, metan chiqib polik ham yo'q qilinganmi? Akalar tayyoridan toza 20 ming yurganidan balonlari hech qay 13 balon. Metani bor. Generalni beramiz, ha? Generalni beramiz akalar. Xo'p, toza 2020 hech qancha yurmaganidan. Nechmi so'rayapsiz bunga aka? 7600. 7600 so'ralyapti. Metan, chixol, polik hamma yo'g'i joyida. Xo'p. 73, 74 atrofida puli bo'lgan telefon qilarsizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Variantga imkoniyatimiz bormi? 6,5 ming puli bo'lsa, 5 ming. Telefon qilsak kelsak bo'lar ekan har xil yo'liga. Bir salonlar ko'rib qo'yamiz akalar mashinani. Xo'p. Lelonim joyda ekan akalar. Ha, sinachi xollar radnoy, rul tarpeda, qolgan hamma yo'q radnoy akalar. Tomlari. Tushunadi akalar. Lelonim metani bor. Pulini eshitdilar. 13 yumshoq balon taqilgan. O'sha rasxod qilingan. Mana ko'ryapsizlar. Telefon qilib gaplashsanglar borib, varianti ham bor, gaplashsanglar bo'ladi akalar. Telefon qilasizlar. 2020 probegi 15 ming ekan mashinamiz ham. Kreskasi qanday buni? Toza rehtopkasi ham yo'q. Toza rehtopkasi ham yo'q. Metani bor, chixol poligi bormi? Metani ishlanmagan. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, yangi zimniy balon qo'yilgan akalar. 4 ta zimniy balon. Xo'p, eshik, lelonim polik, sinan chixoli, bari, pardalar, stoyka tom ashpkalari akalar bekami ko'z. Tarpeydan chixoligacha taqilganidan 2020 15 ming yurgan. Xo'p, rehtopkasi ham yo'q, petnosi ham yo'q, toza 20 akalar. Olasizlar mashinaga hech qanday rasxod qilmaysizlar ekan. Shunaqasini izlayotganlar bo'ladigan bo'lsa, mana o'sha mashina. Mashinaning ustiga pul bersak bo'ladimi? Ha? Mashinaning ustiga. Yo'q, naqa kel. Abmen yo'qmi? Yo'q. Ha, yetmagan. Kobaltga bor faqat. Kobaltga bor telefon qilarsizmi? Akalar, Damas qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, Kobaltda gaplashaveramiz. Variantga jinepini yetmaganmi? Bankga beraman. Bankga beramiz. 6 ming pul bo'lsa. Xo'p, nechta so'rayapsiz uni? Buni 84 dan chekami bor. 8400 dan chekami bor. Buni 74, 75 pul bor ham telefon qilarsizmi? Yo'q, qilarsiz, qolgan topadda. Ha, gaplashamiz-da. Endi siz ham 84 deb turib olmasangiz kerak. Tushib beramiz. Kami bor. Telefon mashinamiz ham akalar Hasan Husan, bu ham 2020, buni kreskasi qanday? Yurganichi? 10 ming, 15 ming, 10 ming. Hop, buni ko'raylikchi salonini. Salonini ko'ramiz. Akalar, buni ham saloni, mana eshik ashpkalari, Lelonim poliga, chixoli, bu ham bekami ko'z, stoyka tom ashpkalari, barlarigacha akalar turibdi. Hop, toza ikkita bitta emas, akamga telefon qilasizlar. Balonlari juda ham yaxshi holatda, 65 ta temir baloni. Shunali, shunaqa tozaga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa, bir emas, ikkita mashina turibdi. Energiyasi juda ham yoqdi menga. Xo'p, bunisi ham undan ham yaxshi, chunki 5000 kam yurganda. Akalar, o'sha ekraningizda ko'rib turgan nomerlarga bog'lanasizlar.
Buniyam bizni qimmat etadi. Akam qimmat etyapti, znachi sotadi mashinani. Arzon so'rab olaverasizlar. 6800, 6700 dan chiqib. Aka, bunga nech pul aytyapsiz? Aka, 82 882 dan kam bor. Buni ham kelishaveramiz-a, o'sha aytilgandek. Abim bormi mashinaga, mashina buni? Aysa faqat Cobalt-lar deydi. Cobalt. Bo'ldi, akalar, bir telefon qilasizlar, gaplashasizlar, nomer o'sha aytganingiz. Ha. Mashinamiz amakalar, yangi mashinalar ko'p chiqyapti. 2020 2500 yurgan Damas oq. Xo'p, toza aka bu. Ha, toza. Toza. Chuqur poliga yangi qilingan. Metani bormi? Yo'q, gaz yo'q. Chuqur poliga qilingan, metani yo'q. Radnoy balon 2020. Variantga kelsak bo'ladimi? Variantga kelsak bo'ladimi? Bo'ladi. Yo'q, yo'q, variant yo'q. Bo'lsin endi, ha, gaplashaylik. Mana haydar turibdi oldimda, variantga oladi. Xo'p, naqd pul deyapti. Xo'p, salonlarni ko'ramiz akalar, 2020 ni. Chixol taqilgan, lilonun poliga qilingan, bari joyida, torpedalari, ichki xalatlari. Xo'p, metan qo'yib qo'yganingizda bekami ko'z bo'lardi aka. Bitta metan kam oldim. Tushunarli. Nechta so'rayapsiz-ki bunga? 8 deyapmiz endi, kamini so'rayman. 8 deyapmiz, kami bor. Aka, buni 7 puli bor ham telefon qilaversinmi? 7 pul gaplashamiz. Gaplashamiz, ha? O'sha yaqin qilib so'rayapman, gaplashasizlar akalar. Variantga bermaysiz ekan, mashinasi bo'lsa-chi, ustiga pul bersa. Mashinasi bo'lsa olamiz. Gaplashaveramiz, ko'rib. Jentra bo'lsa. Bo'l. Cobalt Jentraga kelishaveramiz ekan akalar. Yili pastrog'i mashinalarga bo'lmaydimi? Nexia'larga. Yo'q, Nexia o'zi, Nexia olmaydi. Bo'ldi akalar. Telefon qilasizlar akam, nomerini qoldiramiz. Telefon nomeringiz 90? 90lik 621 21 73. Ulug'bek. Ulug'bek. Bo'ldi, buni Ulug'bek aka ko'rsatib qo'y obunachilarga buni holatlarini. Rektopkalar yo'q, ha? Yo'q. Rektopkalar yo'q akalar. Mana orqa holati. Generalni beraveramiz, ha? O'zimizni olamiz. O'zlarini generalni qilib beramiz. Generalni qilib beramiz. Mana akalar, juda ham yaxshi holatda rehtopkalar yo'q, bir telefon qilib gaplashishlarga bog'liq. Bizdagi mashinamiz akalar 2019 33000 yurgan tozasidan olamiz deganlarga. Xo'p, mana akalar holatlari 19 33000 yurgan toza. Dokumentda muammo yo'q akalar. Toza kraskasi, toza, ammo yo'q, gazi bor. Bo'ldi. Mashina poliga. Radnoy balonlarda. Xo'p, lilonun polik, chixol. Birka 20, texpasport 19 ekan akalar. Mana orqa holatlaridan. Shunaqa Damazga qiziqayotganlar bo'lsa, bugun yangiroq, yili yangiroq Damazlar bo'lyapti. Ko'rasizlar akalar, qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. O, mashina yuryapti. 65 talliga temir balon. 65 talliga temir ekan. Generalni beramiz deyapti akam. Barlari bor ekan. Mana akalar. Mana o'sha aytilgandek, buni ashubkalari salafan. Tomlari 33000 yurgan. O'zimizning nomimizda. Ha? Ha, egasidan. Egasidan. Bo'ldi. Nechta so'rayapmiz buni? 7500 ga ozgina o'tib beramiz. 7500 ga ozgina o'tib beram. Qancha yil aka? Ha, birka 20 mana. Yo, o'zi 20. O, narigi mashinalar 19 ekan. Ha, adashib ketib qoldikmi? 20 ekan akalar bu. 33000 yurgan. Bo'pti, bir telefon qilsin, variantga imkonimiz qanday? Yo, variantni bera olmaymiz. Bir 5-10 kun nasiyasi bo'lsa bera olamiz. 5-10 kun. Mashinasi bo'lsa-chi? Mashinasi bo'lsa barteradan qila olamiz. Kelishaveramiz akalar, devorlarga kelishaveramiz. Xo'p, naqd puli bo'lsa bir 7 tepasida bitaveradimi ishi? 7 tepasiga chiqsa bera olamiz. Damas avtomashinamiz 2016 136000 yurgan, chixol, polik, metan. Xo'p, hamma yo'g'i tayyor deyapti. Ballonlar ham akalar mana. 4 ta ballon, chixol polik, kreskasi toza, rehtopkasini qidiryapmiz akalar mana. Holatlarini ko'ryapsizlar mashinani. Turishlari o'zi 60 partiyada 350, nomeri ham chiroyli ekan akalar mashinani. Xo'p, ko'ryapmiz akalar, rehtopkalari yo'q. Mashina yurib turibdi. Xo'p, temir balloni 65 talik ballonlar yaxshi. Mana endi salonlarini ko'ramiz akalar. Xo'p, torpeda, magnitofon, sinani chixoli, lilonun poligi. Tikaganda bunaqa emasdi, kelganda. Eshik ashkolari. Xo'p, ko'ryapmiz akalar.
Ha, vurulup gitkendim mi inim ağalığı niye tamam maşinanın? Maşinanın motor kızığı yok. Motor da kızısı hem yok cahı kilerdekiler. Çünkü özüm deyem bu oldu da şu nasıl? Ustaka başta belki motorist kızı mı yaptıken? Motorist kızısı yaşıp kaladı. Ama hava soğuk diye yaptıkiler. Şunu yapıp sap kalamız. Hop. Hazır telefonda gevle şey yaptı. Kıramız bir suhbetini alalımız ekendi. Telefonda gevle şey yaptı. Hop, ne için soru yapsak ya maşinaga? 6700. 6700 soru yaptı. 2016 tozı. Hop. Peki bunu 508 6 ga yaqin puli bor telefon qilasizmi? Gaplashib o'ramiz. 6 yarim da atrofida. 6 yarim da atrofida. Onsa telefon qilsin. Puli bor bilan gaplashing o'zingiz. Mashinasi bo'lsa ustiga pul bersa? Kelisha olamiz. Variantga jinib nima imkon qilamizmi? Qilamiz. Akalar ishimiz bitar ekan, akamdan bilan suhbat qurib, gaplashib, savdoni pishiq qilishimizga bog'liq ekan. Xo'p, eshik tashib kelar ham salafarli ekan. Hamma yo'g'i joyida begami ko'zi aka. Mashinaning ustiga pul bersa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi, o'zimiz deb bo'ladi.